Semental izlaganga semental buzoqlar kelgan, ikkita maydarog'i, ikkita kattarog'i. Assalomu alaykum, aziz do'stlar, aziz birodarlar. Bugungi обзор imiz mana shu zotli semental so'raganga shularni batafsil ma'lumotni beramiz. Bugungi sanamiz 9 avgust, haftani dam olish kuni. Hammangizni dam olish kuningiz maroqli o'tsin. To'rtta buzoqcha sotiladi. Manzilimiz Samarqand viloyati, Jomboy tumani, Partezga, Naymantepa. Naymantepa mahallasiga. Mana. Birinchi ho'kizcha kattasidan boshlaylik. Mana katta sementalcha. Buni bo'yi nechi? Biri 10 chiqib qoladi. Biri 10, ha? Biri 10, bemalol biri 10 Biri ziyod ham 10 chiqadi. ziyod ham chiqadi. Biri Плюс. 10, 15 atrofiga. 15. Lekin bu kam. bo'yiga emas, bu коробка zotini qarang. Mana коробка sini qarang. Ular sutdan chiqqan, ha? Chiqqan ular. Necha oylik? 4 oylikdan 4 oshgan. oylik, ha? 4 oylik, ikkalasi ham to'qol. Ha, to'qol. To'qol, zoti toza, originali so'raganga mana originali. Mana ikkinchisi g'unojin. Xunojin ular. G'unojin. Bu ham shu fermadan, ha? Bu ham shu fermadan. Mashalloh. Yeyishiga Garantiya. Garantiya bor, ha, mana. Tutamlari mana. Bu tarafga katta fermalari bor. Shu ittasini sotamiz deyapti. Qisqacha va lo'nda video qilamiz. Yeyishi, ichishi yaxshi, доставка xizmatimiz qanday? Доставка yo'q u bu yerda. Kelishilgan holatda Kelishilgan holatda bo'ladi. Moshin topib berasiz. Ha, shunaqa Qayerdan bo'ladi. kelsa. Buni xayri bor, narxi Ha, nechi pul? Bu buqachani 32 kami bor deyapmiz. 32 kami bor. Ha. Bunisi Buni 30 kami bor. 30 kami bor. Прививка si Ondan. qilingan, sog'lom, ha? Ha, bular Ikkalasini juft qilib sotsam bir olsa bo'ladimi yo donagami? Bo'ladi, juftga ham bo'ladi. Farqi yo'q, ha? Ha. Misol uchun ho'kizchani olaman desa, ho'kizcha ham sotiladi, unojin olsa uni ham. Ha. Ikkalasi bir joyga bo'lsa, yana narxi yo'liga bo'ladi, inshaalloh. Shunday. Ikkalasi bir joyga yo'liga qilib Juftlashga beramiz bo'ladi deyapti. ikkalasi. Issiqqa chiqib ketdi, issiq to'satdan. Ha, bo'ldi. Mana ikkinchi qo'ramizga o'tamiz. Bu ham bittasi ho'kizcha, Bittasi urg'och. Bittasi urg'ochi. Bular ham necha kunlik dedingiz? 50 kunlik bular. 50 kunlik, a? Shakar bolalar. Mashalloh. Zoti toza, original, Tozasi. Mana, ichkariga kirib bitta ko'rsataylik. Buni ham. Yeyishi, ichishi yaxshi ham, muammosi yo'q, a? Yo'q, muammosi Mana. yo'q bular. Orqa коробка sini qarang, haqiqatdan ham mana semental, sementaldan Tozasi. tozasi. Mashalloh. Ota onasi original, a? Original. Original sementallar. Bular holi sut ichadi, Ichadi. kepak ham, Yeydi. o't ham yeydi. Yeydi bular. Inshaalloh. Bular narxi nechi pul? Buni buqachasini 30 deyapmiz. Bu qachasi, ha, mana Ha. bu? 30 million Unda kami bor, oz. Kami bor, ha? Urg'ochisini 27 ozmoz kami bor deyapmiz. Ha. 30 ga 27 kami Ha. bor. Mana. 27 kami bor. Mashalloh. Ikkalasi bir joyga nechi pul?